Demi, olmaki endi sizga to'xtalsak, gitara bilan kelibsiz. Endi menimcha midir hazil qo'shuvlaringiz bo'lsa, taylab kelgan bo'lsangiz kerak bugun ko'rsatuvimizga. Sahnaga chiqib qo'ying, bemalol. Xolasiz shu yerda o'tirib, xolasiz sahnaga qaysi biri? Sahnaga chiqib qo'ying. Rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Avvalambor assalomu alaykum. Bugun qimmatli vaqtlarni ayamasdan bayram kayfiyatida mana shu yerda yig'ilgan jamiki aziz mehmonlarimizga, san'at ahliga, sizlarni har biringizni ko'rib turganimizdan alohida xursandmiz. Bayramlar muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Uylanish mavzusi dediz, Jo'lan aka. Ya, uylanish mavzusi tushunib turibman. Demak, uylanish mavzusiga qo'shig'ingiz bor. Bor. Eshitamiz. Yaqin do'stini to'yiga bora olmagan bu jiddiy ashula. Yuragi slabiylar agar nima qilib ketishinglar, chiqib ketishinglar mumkin. Yaqin do'stini to'yiga bora olmagan yigitni qo'shig'i. To'ying kuni to'yib uxladim. Bezvukka qo'yib uxladim. Sevganimga uylanib olsam. Shuncha pulga kuyib uxladim. Ey! To'yinga ham bora olmay uxladim. Zo'r TV'ni ko'rsatuvlarini har birini yaxshi ko'rib ko'ramiz. Ayniqsa bu mening onam degan ko'rsatuvdi. Hamma onasiga telefon qilgan, yig'lagan. Onalarimizni turli viloyatlarda turlicha yaxshi ko'rar ekanmiz. Jamshidjon, Muzaffar aka. Har bir istagimni chorasin topgan menga tosh otganga jonini otgan dard cheksam multirab yonimda yotgan bu mening onam bu mening onam degan qo'shiqni surxandaryoda boshqacha aytadi. Xo'sh, eshitib ko'ramiz. Yillib boy narsani shoppa olib bergan tosh otganni borib g'ish bilan so'gan Jo'drab jotganimda jilab o'tirgan bu mening inama o'zimda inam bu mening inam o'zimda inam bu qo'shiq Andijonda umuman boshqacha ekan Kech qolsam xavotirlanib qayerda yuribsan degan Shakarovlar abergan Ayronlar sabirgan, Jo'p aka xolaganimni abirgan, bu meni ayam. Mono meni ayam, bu meni ayam, ashi meni ayam. Bu qo'shiq Buxoroda umuman boshqacha aytiladi. Buxoroliklar bormi? Ha, bir kishi ekan-da. Yaxshi ham bir kishi kelgan ekan. Eson-omon ketaman bu qo'shiqni. Har bir problemamni rishat qilganlar. Manga tosh otganga g'ishchalan otganlar. Qerimdir og'risa doktorchalarni chaqirganlar. Bu mani nanam, bu mani nanam, bu mani nanamla, bu mani onam. Bu qo'shiq Qashqadaryoda umuman boshqacha aytiladi. Yuragidagi tilida qashqadaryoliklarni. Ulaysanga balam deyichidilar. Tosh otganni o'zlari yechidilar. Shamollasam kiygotlar berichidilar. Bu mani unam, ulayda unam. Bu mani unamlar. Ulay sizga unam. Bu qo'shiq endi namanganliklar bilasizlar. Ayniqsa qizlari gapirganda tilidan bol tomadi. Tushunaqami? Her bir istagimni chorasini topgan manga tosh otkonga jonini otgan Dert çeksem meltillab yonumda yotgan bu meni abamli o'zimni abam bu meni abamli bu meni abam
Bo'ldimi? Toshkentni ham so'ramaysiz. Voy, Toshkent bo'lsa gap yo'q lekin. Eshitdim, Toshkentchasi. Toshkentchasi. Ya, men endi Toshkentchasini qisqa gapiraman, ular faqat naqoratini aytadi. O, meni oyimgila. Bular meni oyimgila. Voy, oyimgila. Bular meni oyimgila. Oyijonlarimiz, abamlar, inamlar, unam, nanamlar hamma-hammalarni kirib kelgan yangi yil 2020-yil bilan tabriklaymiz. Hamisha kulib yuringlar, rahmat. Olim aka, rahmat. Endi navbatda kulgiga. Kulgiga bersak, kulgiga beramiz. Jizzax shahridan tashrif bergan zo'r-zo'r jamoasi. Qarsak yillar. Qarsaklar olqishlab turamiz, marhamat.